Biz hazır bir chestni oldim. Birinchi yashagan uyiga yetib keldik do'stlar. Mana do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, mana shu joyda oldim bir chest yashagan va ko'rib turganingizdek, armiyalar kelib bu yerda yozuvlar bilan to'ldirib tashlashgan va men ham aynan sizlar uchun do'stlar o'z qismimni qo'shishga harakat qildim va mana bu tepaga ko'rib turganlaringizdek, bu chest Police Come to Uzbekistan va yoniga pastiga kichkina qilib Han Vlogs deb yozib qo'ydim. Bu yerda bir chest oshxonasi ekan, lekin bu yerda do'stlar ko'rib turganlaringizdek, o'chir juda ham ko'p. Do'stlar, biz Janubiy Koreyadagi bir chest oshxonasiga keldik. Bugun xona BTS a'zosini tug'ilgan kuni ekan va ko'rib turganlaringizdek muxlislari kelib sovg'alar qo'yib ketishgan.